Kunuzda xorijiy yurt vakillari bilan suhbat loyihasini davom ettiramiz. Bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni Bangladeshning O'zbekistondagi favqulodda va muxtor elchisi janob Masud Mandam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Janob elchi avvalambor elchixonada tashkillashtirilgan suhbatni amalda oshirishdagi hamkorlik uchun minnatdor ekanligimni izhor etaman. Sizni xush ko'rdik. Let me start our interview with ilk savolimni ruxsat bersangiz bevosita faoliyatingizdan boshlasam. Siz bir vaqtning o'zi O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston va Afg'onistonda akkreditatsiyalangan muxtor elchisiz. Ana shu lavozimga tayinlanishdan avval mintaqa va davlatlar haqida qanday tasavvurga ega edingiz? Thank you very much. Rahmat. Juda yaxshi savol. O'ylab qarasam, umrimning oxirgi 4 yilini mana shu diyorda o'tkazibman. Avval mintaqa haqida ko'p narsa bilar edim deya olmayman. Shunga qaramay, menda yetarlicha tushuncha hosil bo'lgandi. Nega desangiz, bizni bog'lab turuvchi umumiy tarix bor. Boburiylar davlati Janubiy Hindiston yarimorolida o'chmas iz qoldirgan. Maktabning boshlang'ich sinflaridan tarix fani orqali Boburiylar haqida ko'p o'qib bilganmiz. Bobur, Humoyun, Akbar, Jahongir, Shohjahon hamda Avrangzeb. Bu hukmronlarning barchasi menga yaxshi tanish. Bundan tashqari Bangladesh mustaqilligini qo'lga kiritishi arafasida Sovet Ittifoqi xalqimizga ko'p ko'mak bergandi. Uning tarkibida bo'lgan o'zbek, qirg'iz, qozoq xalqlari ham bilvosita yordam bergan deya olaman. Dakka shahrida ish boshlagan Sovet madaniyati markazi uyimga juda yaqin joyda joylashgan bo'lib faoliyat olib borgandi. Talabalik davrimda vaqtimni shu yerda o'tkazishni yoqtirganman. Kutubxonada olgan kitoblarim meni Markaziy Osiyoga yanada yaqinlashtirgan. Tashqi ishlar vazirligi tizimida ishlash uchun imtihonlarni tayyorgarlik ko'ra boshlaganimda esa Hindiston yarim oroli va uning tarixidan savollarga javob berishni ma'qul deb bildim. Tabiiyki, Muhammad Bobur va uning hokimiyati haqida batafsil ma'lumotlarga ega bo'lishim talab etilardi. Shuningdek, Dakka shahridagi turli arxitektura inshootlari meni o'ziga rom eta boshladi. Ana shu paytda bularning barchasi keyinchalik Markaziy Osiyodagi madaniyat va binolarning qurilishiga qiziqib qolgan ishimga turtki bo'lishini xayolimga ham keltirmadim. Lekin shunday yuz berdi. Ayniqsa ikki xalqning oshxonasi va musiqasi haqida gapirganda uchrab turadigan bir xilliklarni alohida ta'kidlash lozim deb bilaman. Masalan, mening diyorimda O'zbekistonda mashhur bo'lgan non turlari yo'q bo'lishi mumkin, ammo biz ham uni nan deb ataymiz, ya'ni non. Shashlik va turli kaboblarni Dakkada ham topish mumkin. Cholg'u asboblari haqida so'z ketganda esa ikki mamlakat uchun qadrdon bo'lgan dutorni eslab o'tish kerak. Bangladesh aholisining ko'pchiligi qishloq xo'jaligida band bo'lgani uchun ham xalq orasida dutorning naqadar qadrli ekanini sezish qiyin emas. Mintaqa va O'zbekiston haqida bilganlarim shulardan iborat edi. Bundan keyin esa yanada ko'proq ma'lumotlarga ega bo'la boshladim. Uzoq paytdan beri O'zbekistonda faoliyat ko'rsatmoqdasiz. Sizni keksa elchilardan biri desak adashmayman. Shu o'tgan davr ichida mamlakatda qanday siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy o'zgarishlarga guvoh bo'ldingiz? As I told, I have just completed 4 years in September. Ha, mening xizmat davrimga 4 yil to'lmoqda. Lekin bir narsani aytish yoddan ko'tarilibdi. Men elchi sifatida Toshkentga tashrif buyurishimdan avval 1999-yili O'zbekistonga xizmat safari yuzasidan kelgandim. Ilk ko'rib bilganlarim shunday bo'lgan ediki, marhum Islom Karimovning shijoatli harakati hamda yetakchiligi yangi davlatni oyoqqa turg'izayotgandi. Oradan bir muddat o'tib, O'zbekistonga yana qaytib kelganimda barcha sohalarda katta o'zgarishlar ko'rdim. Jumladan obodonlashtirish, bunyodkorlik, mustaqil davlat sifatida o'tkazilayotgan islohotlar namoyon bo'la boshladi. Bularning barchasi o'z o'rnida sodir bo'lishi lozim edi. Nega desangiz, bu yurtning qadim tarixi va boy o'tmishi mavjud. O'zbekiston endigina mustaqil bo'lib davlatchilikka ega bo'lgan yurt emas, balki ming yillik tarix va jamiyat qoidalarida shakllanib kelgan zamin hisoblanadi. Xalq sifatida Markaziy Osiyo aholisi qadimiy davlatchilik tarixiga ega ekanligini alohida ta'kidlash lozim. Elchi etib tayinlangan davrimning ilk yilida o'zbek xalqining mustaqil yurtda o'z jamiyatini qurish bilan ovora ekanini angladim. Ya'ni bu xalq ozod va xursevar. Shuningdek, sobiq prezident Islom Karimov mamlakat aholisining 63%ini tashkil etuvchi yoshlarga qarata yoshlar doim bilimli, kuchli va baxtli bo'lishini aytib, ularni ruhlantirardi. Millat yetakchisi sifatida u xalqni olg'a intilishiga undagan, vaholanki ko'plab davlat rahbarlari kelajak egalari bo'lmish yoshlarni qo'llab-quvvatlash hamda yangi ishlarga jalb etishda no'noqliklarga yo'l qo'yadi. Meni quvontirgan tomoni shunday ediki, mamlakat nomini jahonga taratayotgan sportchilar O'zbekistonda ko'payib borardi. Ayniqsa, Olimpiada bahslarida ularning salmoqli yutuqlari barchani xursand qilib kelmoqda.
Oddigina misol Rio-de-Janeyroda o'tkazilgan sport musobaqasini olaylik. Yoki yangi prezident Shavkat Mirziyoyevning davlat va xalq vakillarini yanada yaqinlashtirgani, harakatlar strategiyasini e'lon qilishi bilan barchaga manzur kelishini ta'kidlashimiz lozim. U tashqi siyosatda yaqin qo'shnilar bilan munosabatlarni yanada rivojlantirish yo'lidan bormoqda. Bir vaqtning o'zida xalq o'zligini unutib qo'yotgani yo'q. Diniy va ma'rifiy sohani ham rivojlantirishga katta e'tibor qaratib kelinmoqda. Demak, davlat rahbari tarix va o'tmishni unutmagan holda kelajakka shaffoflik va yaxshi davlat boshqaruvi tamoyillari bilan yuzlanmoqda deb xulosa qilsak bo'ladi. Hayratlanganim shunda bo'lgan ediki, tadbirkorlik muhitini qisqa muddat ichida o'zgartira olgan Shavkat Mirziyoyev tashqi iqtisodiy faoliyatda ham ancha faol pozitsiyani egalladi. 14 yil oralig'ida men ko'rgan poytaxt juda ham katta o'zgarishlarga yuz tutdi. Ayniqsa shahar infratuzilmasi katta masshtabda o'zgarardi. This is also a new epoch. Mamlakatlarimiz o'rtasida o'ziga xos madaniy, savdo, iqtisodiy, ijtimoiy sohalarda hamkorlik kelishuvlari mavjud. Ayniqsa yengil sanoat va ishlab chiqarish tarmoqlarida bunday hamkorlik namunasini kuzatish mumkin. Sizningcha o'zaro manfaatli hamkorlik masalalari bugungi kunda qay ahvolda va shu shartlarni yanada rivojlantirish uchun qaysi sohalarga urg'u berish lozim? In one word, Bir so'z bilan aytganda, men nafaqat katta hamkorlikning guvohiman, balki uni yanada rivojlanishiga ham ishonaman. O'tgan 30 yil ichida Bangladesh davlati yengil sanoat va ishlab chiqarish borasida katta natijalarni qo'lga kiritdi. O'ylaymanki, mamlakatlarimiz orasida hamkorlikning yanada rivojlanishiga juda ko'p sabablar bor. Misol uchun, oliy navli o'zbek paxtasi bunga yaqqol misol. Bangladesh allaqachon o'zbek paxtasini xarid qiluvchi yirik importyorlardan biri hisoblanadi. Dunyoda tekstil mahsulotlarini ishlab chiqarishda Bangladesh 2-chi o'rinda turadi. Hozirgi paytda O'zbekiston hukumati xomashyo materiallaridan mamlakat ichida tayyor mahsulot tayyorlashni ko'zlab islohotlarni olib bormoqda. Aynan shu yo'nalishda ham Bangladesh o'zbekistonliklar bilan hamkorlik qila olishiga ishonaman. Mutaxassislarni qayta tayyorlash, mintaqada mavjud boy resurslardan oqilona foydalangan holda qo'shma korxonalar sonini oshirishimiz mumkin. Bangladeshlik tadbirkorlar buning uchun texnologiya va metodlarni olib kiradi. Ular uchun mustaqil davlatlar hamdo'stligi bozori ham ochilishi mumkin. Umuman olib qaraganda ishlarning qaysidir qismini Bangladeshda, yana bir qismini esa O'zbekistonda tashkil etish mumkin. Shuning bilan boy resurs, arzon ishchi kuchi va eng asosiysi ana shu materiallarni xomashyosi bu yerda foydalanish mumkin deb o'ylayman. Biz transport va yoqilg'i uchun sarflanadigan mablag'larni iqtisod qilib qolishimiz, ortgan pulni boshqa sohalarni rivojlantirishga sarflashimiz mumkin. Tabiiy savol paydo bo'ladi. Hamkorlikni rivojlantirish imkoniyati katta qaysi soha? Bu farmatsevtika, ya'ni dori-darmonlar va tibbiy anjomlarni ishlab chiqarish tarmog'idir. O'zbekistonda bu soha yanada rivojlanishga muhtoj. Haligacha ichki bozorni to'yintirish uchun Yevropa, mustaqil davlatlar hamdo'stligi va Hindiston, jumladan Bangladeshdan dori-darmonlar import qilinadi. Agar Bangladeshning katta hajmdagi farmatsevtik mahsulotlarni ishlab chiqarishi va ularning eksporti bilan shug'ullanishini hisobga olsak, Markaziy Osiyo bozorida qo'shma korxonalarni tashkil etish o'zaro manfaatli bo'lishini anglash mumkin. Biz 7 ta qo'shma korxonani tuzish bo'yicha shartnomalarni imzolaganmiz, ammo ularni amaliyotga joriy etishda ayrim masalalar hanuzgacha yechilmagandir. Yangi hukumat boshlagan islohotlar shunga ishora qilmoqdaki, xorijiy sarmoyadorlarning mablag'lari to'laligicha davlat kafolatiga olingan. Tadbirkorlik muhiti yaxshilandi. Mablag'ini olib kelgan tadbirkor endi foydasini ham olib keta oladi. Elchi sifatida Bangladeshdagi farmatsevtika sohasining yetakchi vakillarini imzolangan shartnomalarni bajarishga chaqirmoqdaman. Ayni vaziyat eng qulay sharoitni taqdim etmoqda. Yengil sanoat va ishlab chiqarishda hamkorlik munosabatlarini rivojlantirishimiz bilan boshqa iqtisodiy tarmoqlarga ham nazar tashlay boshlaymiz. O'ylaymanki, bu holatda O'zbekiston ham mamlakat ichida eng yaxshi rivojlangan sanoat sohalarini Bangladeshda tashkil etish bo'yicha amaliy takliflarni bildiradi. Arzon ishchi kuchi va qulay logistik markaz omillarini inobatga olsak, bu o'zbekistonlik tadbirkorlarning jahon bozoriga chiqishi uchun eng yaxshi imkoniyatlardan biri bo'ladi. Janob elchi, mamlakatlarimiz o'rtasida iqtisodiy rivojlanish va munosabatlar kelgusida yanada ravnaq topishiga umid qilib qolaman. Shuningdek, ijtimoiy sherikchilik masalalariga ham urg'u berib o'tishni lozim deb topsak. Ma'lumingizki, joriy yilning avgust oyida Myanma hududida Rohingya jamoalari bilan yuz bergan mudhish voqealar barchamizni qayg'uga soldi. Ushbu masalaning konstruktiv yechimi qanday xotima topadi va bu muammo butunlay tugallash uchun qanday masalalar hal qilinishi lozim? Ushbu masala ko'plab musulmonlar, shu qatorda O'zbekistonda istiqomat qiluvchi dindoshlarimizning ham qalblarini larzaga keltirdi.
Thank you very much. A very pertinent. Juda ham o'rinli mulohazani boshladingiz. Avvalo fursatdan foydalanib O'zbekiston xalqi va hukumatiga bildirgan hamdardlik hamda Bangladeshga kirib kelgan rohingyalar uchun yuborilgan gumanitar yordam uchun minnatdorchiligimni bildiraman. Men bu qarordan juda ham ta'sirlandim. Prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan o'z vaqtida qabul qilingan qaror jamoa vakillari uchun kerak edi. Muammo qayerda boshlandi? Vodiyda istiqomat qilib kelgan musulmon va boshqa e'tiqodga sig'inuvchi rohingyalar Myanma hukumatining bosimi ostida o'z uylarini tashlab chiqib ketishga majbur bo'lgan. Ular qo'shni Bangladeshga qochishga majbur. Albatta, ular Myanma fuqarolari va xalqi. Garchi bizga o'xshab kiyinsa ham, odatlansa ham, ular Myanmada tug'ilib o'sgan shu yurtning xalqi hisoblanadi axir. 1947-yildan boshlab Myanma mustaqil davlat sanaladi. Qanday qilib asrlar davomida shu hududda yashab kelgan xalq Myanma fuqarolari bo'lmay qoldi? Shunga qaramay, Myanma rasmiylari ularni o'z uyini majburlikdan tashlab chiqib ketayotganini jim kuzatib turibdi. Vodiyda yashab qolganlar esa normal hayot kechirmaydi, majburlikdan o'z uyida qolmoqda. Masalani faqat o'zaro anglashuv orqaligina hal qilish mumkin deb o'ylayman. Eng avvalo ushbu aholiga tibbiy dori-darmonlar va yotoq joy berish lozim. Ular hozir uysiz va ko'chada. Keyinchalik manfaatdor tomonlar o'zaro muzokaralar orqali rohingyalarning huquqiy maqomini anglab olishi lozim. Va ular qayerda yashaydi? Bu ham savol. Garchi davlat chegaralari keyinchalik shakllangan bo'lsa ham, jamoa bir necha asrlardan beri o'zi yashab kelgan vodiyda yashash huquqiga ega. Insoniylik nuqtai nazaridan o'ylasak, har bir kishi yashash huquqiga ega. Hech kim qatl etilishi yoki xo'rlikka mahkum emas. Umid qilamanki, mintaqa siyosatiga yaqin davlatlar va BMT aralashuvi bilan ushbu masala tez orada konstruktiv yechimga ega bo'ladi. Janob elchi, O'zbekistonda Bangladesh hukumatining o'z manfaatlari va madaniyati xalqining irodasini ifoda etadi. U bu yerda konsullik xizmatlari, siyosiy madaniy aloqalar, iqtisodiy aloqalarni rivojlantirish, xalq bilan muloqot qilish, ikki xalq o'rtasidagi aloqalarni yanada rivojlantirishga mas'ul shaxs hisoblanadi. Janob elchi, sizningcha yaxshi diplomat bo'lish qanday? In your eyes. In my eyes, a good Menimcha yaxshi diplomat doimo yangilik va mutolaaga do'st tutinadi. Yaqindagi kishilar bilan muzokaralar olib borish, muomala madaniyatiga ega bo'lishi lozim. Elchi o'zi tayinlangan mamlakatning tarixi va madaniyatini yaxshi bilishi, muammo va masalalar yuzasidan aniq takliflarni taqdim eta olishi kerak. Eng muhimi u ishini sevgan jamoasini oldiga olg'a olib boradigan inson. Diplomatning eng muhim quroli ham bu tilni bilish qobiliyatidir. Demak, xorijiy tilni mukammal bilish doim qo'l keladi. Shuningdek, texnologik yutuqlardan o'z vaqtida foydalana olgan inson haqiqiy diplomat bo'lib yetishadi. Diplomat ayni paytda shaxsiy qiziqishlariga ega, kichik doiradagi shaxslar bilan erkin muloqot qila olish qobiliyatiga ega professional bo'lishi kerak deb o'ylayman. Mening tajribamda diplomatning yozma ishlariga usta bo'lishi muhim ekaniga ko'p bora iqror bo'lganman. Qanday diplomatik inqirozni boshdan kechirgansiz? Biz diplomatlar bir nimani nazardan qochirdik. Ha, afsuski biz nazardan qochirdik. Xavfning yaqinlashib kelayotganini anglamaganmiz. Diplomat bu kelajakda yuz berishi mumkin bo'lgan hodisalarni oldindan o'qiy oladigan shaxs. U har doim xabarlar bilan ishlaydi. Tahlilni soddalashtirishda buni nazardan qochilmaslik kerak edi. Men 11 sentyabr voqealari haqida aytmoqdaman. O'sha tongda BMT qarorgohidagi navbatdagi ish ko'rimni olib borish uchun binoga kirganimni eslayman. Buni anglamay qoldim. O'z vaqtida bilishimiz kerak edi. O'ylaymanki, bu mening boshimdan kechirgan eng katta inqiroz. Markaziy Osiyo O'zbekiston xalqiga tilaklaringiz, dil so'zlaringiz. Men 5 ta qardosh xalqning o'zaro hamkorligini yanada rivojlantirishini tilab qolaman. Bangladesh ham madaniy, ijtimoiy jihatdan juda ham bu xalqlarga yaqin davlat ekanini unutmaslik lozim. O'zaro savdo, iqtisodiy aloqalarni yanada rivojlantirish har birimizga foyda beradi. O'ylaymanki, bu narsaga kelgusida ham yana bir bor to'xtalib o'tamiz.